Assalomu alaykum. Bugunning muhim xabarlari bilan Ayon TV kanalida kun yangiliklari radio dasturi. Studiyada men Nozimbek Mardonov. Dastavval bugunning qisqa xabarlari bilan Sevara Musurmonova tanishtirib o'tadi. Bugun 8 nafar yurtdoshimiz qator mamlakatimizda ilk bor ushbu virus qayd etilgan bemor. Fransiyadan kelgan ayol ham ushbu darddan forig bo'ldi. Tuzalganlar Virusologiya ilmiy tekshiruv instituti klinikasidan Respublika ixtisoslashtirilgan terapiya va tibbiy reabilitatsiya ilmiy amaliy tibbiyot markaziga kuzatildi. Bugun O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Turkiy tili davlatlar hamkorlik kengashining koronavirus tarqalishiga qarshi kurashda umumiy sa'y-harakatlarni muvofiqlashtirishga bag'ishlab video anjuman tarzida o'tkazilgan navbatdan tashqari sammitda ishtirok etadi. Tadbirda Turkiy kengashga a'zo 5 davlat: Ozarbayjon Respublikasi, Qozog'iston Respublikasi, Qirg'iz Respublikasi, Turkiya Respublikasi va O'zbekiston Respublikasi rahbarlari, shuningdek, Turkmaniston prezidenti va Vengriya bosh vaziri qatnashishi ko'zda tutilgan. Video anjumanga Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ning bosh direktori Terdos Adhanom Gebreyesusning ham ulanishi kuzatilmoqda. Davlatimizda COVID-19 infeksiyasi bilan kasallanganlar soni tobora ortib bormoqda. Samarqand viloyati sog'liqni saqlash boshqarmasining ma'lumotiga ko'ra, koronavirusga chalingan yana 2 kishi aniqlandi. Samarqand viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi xabar berishicha, bu 2 bemor ham virus aniqlangan birinchi bemor bilan muloqotda bo'lishi natijasida yuqtirgan. Viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi, viloyat sanitariya-epidemiologik osoyishtalik markazi va mutasaddi tashkilot idoralar hamkorligida epidemiologik surishtiruv hamda koronavirus infeksiyasi tarqalib ketmasligi uchun barcha profilaktik chora-tadbirlar izchil amalga oshirilmoqda. Jumladan, bemorlar bilan muloqotda bo'lgan 325 nafar fuqaro Oqdaryo tumanidagi Ustoz sanatoriyasi, Samarqand tumanidagi Viloyat salomatlikni tiklash shifoxonasi hamda Payariq tuman tibbiyot birlashmasining yuqumli kasalliklar bo'limiga joylashtirilib, ularning salomatligi ustidan tibbiy nazorat o'rnatilgan. Hozirda shifokorlar va mutaxassislar tomonidan bemorlar belgilangan standartlar bo'yicha davolash hamda epidemiologik surishtiruv ishlari davom ettirilmoqda. Yurtimizda ommaviy axborot vositalari tomonidan karantin qoidalariga rioya qilish muhimligi tinimsiz tarzda aytilayotgan bo'lsa-da, bularga beparvolik qilib o'zi va o'zgalar hayotini xavf ostiga qoldirayotganlar yetarlicha uchrab turibdi. Bugungi kunga qadar karantin qoidalariga rioya qilmaslik bilan bog'liq jami 39245 ta holat qayd etilgan. Bu haqida batafsil Dilshoda Shomirzayevadan tinglaymiz. Ichki ishlar vazirligi matbuot xizmatining ma'lumotiga ko'ra, 16 martdan bugungi kunga qadar karantin qoidalariga amal qilmaslik bilan bog'liq jami 39245 ta holat aniqlandi. Bayonotga qaraganda, eng ko'p qoidabuzarlik Toshkent shahrida qayd etilgan. Qariyb 6242 holat. Toshkent viloyatida esa bunday holatlar soni 4839 tani tashkil etmoqda. Navoiy viloyatida aksincha eng kam 455 ta qonunbuzarlik amalga oshirilgan. Karantin qoidalari va sanitariya cheklovlariga rioya qilish yuzasidan tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Ammo shunga qaramay, hamon qoidabuzarlik kuzatilmoqda, deyiladi vazirlik xabarida. Xususan, Guliston shahar Abdullayev ko'chasida yashovchi 38 yoshli fuqaro karantin qoidalariga rioya qilmasdan Do'stlik qo'rg'oni orqali Guliston shahriga kirishga uringan. Unga qarshilik qilgan ichki ishlar organlari xodimlarining qonuniy talablariga bo'ysunmay, qo'pollik qilib haqoratli so'zlar ishlatgan. Natijada ma'muriy ishlar bo'yicha Guliston shahar sudi tomonidan fuqaro 15 sutka qamoq jazosiga tayinlandi. 15 kun oila a'zolari va farzandlarning bag'rida sarflangani foydaliroq edi albatta. Bu holat o'zgalarga ibrat bo'ladi degan umiddamiz. Zero biz siz uchun radio yangiliklar tayyorlamoqdamiz. Siz biz uchun uyda qoling. Yana o'sha koronavirus mavzusi. O'z nomi bilan korona bo'lgan bu virus endi shahzodalarni xohlab qoldimi? Saudiya Arabistonidagi holat qanday? Qirollik oilasining 150 a'zosida infeksiya aniqlangani rostmi? Bu haqida Umid Pirboyev xabarida. Bugungi kundan boy kambag'al deb o'tirmayotgan koronavirus Saudiya Arabistoni qirollik oilasini ham chetlab o'tmadi. Ayni paytda Saudiya Arabistonida qirollik oilasining 150 nafar a'zosi koronavirusga chalingan bo'lishi mumkin. Hozirda Ar-Riyod gubernatori bo'lgan shahzoda shifoxonaga yotqizilgan. Saudiya podshohi Salmon ibn Abdul Aziz Al Saud Qizil dengizdagi Jidda yaqin orollardan birida o'zini izolyatsiya qilgan. Valiyaht shahzoda Muhammad ibn Salmon va bir qator vazirlar ham o'zini yakkalash rejimiga o'tgan. Shifoxonalardan birida qirollik oilasi a'zolari uchun maxsus
500 o'rin tayyorlangan. Saudiya Arabistonida koronavirusga qarshi kurash bo'yicha qat'iy choralar ko'rilgan, mamlakatning barcha yirik shaharlari yopilgan. Mamlakatda komendantlik soati joriy qilingan. Ayni paytda Saudiyaga koronavirusga chalinganlar soni 2900 kishidan oshgan. 631 kishi tuzalgan, 41 kishi vafot etgan. Oq uyning matbuot xizmatida bir qancha o'zgarishlar. AQSh prezidenti Donald Trampning yangi matbuot kotibi e'lon qilindi. Mushtari Oqboyeva xabarida bu haqda batafsil. Oq uy AQSh prezidenti Donald Trampning matbuot kotibi etib Kelly McKinney'ni tayinlaganini e'lon qildi. Shuningdek, Pentagon matbuot xizmati rahbari Alisa Farah Oq uyning strategik kommunikatsiyalar bo'yicha direktor lavozimiga o'tkazilgan. Prezident Donald Tramp Kelly McKinney'ni va Alisa Farahning Oq uy ma'muriyatiga qo'shilganini e'lon qiladi. McKinney Oq uy matbuot kotibi, Farah esa strategik kommunikatsiyalar bo'yicha direktor bo'ladi deyilgan Oq uy bayonotida. McKinney bungacha Trampning 2020-yilgi prezidentlik saylovlarida qayta saylanishi kampaniyasi matbuot kotibi bo'lgan. Oq uy 7-aprelda Trampning matbuot kotibi Stefani Grisham o'z lavozimini tark etishi va yana birinchi xonim Melania Tramp ofisiga o'tishini e'lon qilgan. Grisham Trampning rafiqasi, apparat rahbari va matbuot kotibi majburiyatlarini bajaradi. Kiritilgan bunday o'zgarishlarning esa sababi ma'lum qilinmagan. Ma'lumot o'rnida aytib o'tish kerakki, Grisham Trampning matbuot kotibi sifatida 2019-yil iyun oyidan beri faoliyat yuritib kelgan. Xabaringiz bor, yaqin kunlargacha Italiya koronavirus infeksiyasidan vafot etganlar soni bo'yicha ilgarilab borayotgan edi. Bugungi kunga kelib esa bu mamlakat virusdan sog'ayganlar soni bo'yicha rekord o'rnatmoqda. Italiya fuqaro muhofazasi xizmati ma'lumotlariga ko'ra, oxirgi sutka davomida koronavirusdan tuzalganlar soni 2000 dan oshib, kasallik boshlangandan buyon rekord darajaga yetdi. So'nggi kunlarda barcha davlatlarda kasallikning o'sish sur'atlari biroz bo'lsa-da pasaygani Italiyaga ham ta'sir etdi. Bir kun oldin zararlanish holatlari bo'yicha avvalgi kunlardan farqli ravishda 880 nafar virus yuqtirgan shaxs aniqlandi. Bu esa holat biroz yaxshilanganini anglatadi. Bu yerda virus yuqtirib shifoxonaga yotqizilgan va tuzalib chiqqanlar soni 26490 bir nafargacha o'sdi va sog'ayganlar bo'yicha yangi rekord qayd etildi. 2099 kishi. Quvonarlisi, oxirgi 10 kun davomida virusdan qutulganlar miqdori 50% ga oshgani haqida ma'lumotlar mavjud. Oxirgi bor yuqori ko'rsatkich soni 1590 nafarni tashkil qilgan. Bu holat 30-martda ro'y bergandi. Kunning qaynoq sport xabarlari bilan Ziyoviddin Namozov tanishtiradi. O'zbekiston milliy terma jamoasi sardori, hozirgi kunda Xitoyning Shanxai Shenji klubida to'p surayotgan Odil Ahmedov O'zbekistonga maxsus insonparvarlik yordamini jo'natdi. Xabaringiz bor, shu kunlarda butun dunyo koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashmoqda. Deyarli barcha mamlakatlarda karantin e'lon qilingan bo'lib, ish faoliyatlar cheklangan. Virusga qarshi kurashda turli mamlakatlarning taniqli va boy shaxslari yordam qo'llarini cho'zishmoqda. Shu boisdan mashhur futbolchimiz Odil Ahmedov ham O'zbekiston uchun yirik miqdordagi xayriyaga qo'l urdi. Ma'lum bo'lishicha, futbolchi Namangan aholisi uchun tibbiy mahsulot partiyasini jo'natgan. Taxminan 600 million so'mni tashkil etuvchi tibbiyot mahsulotlari tez kunlarda yurtimizga kirib keladi va Namangan xalqiga yetkaziladi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz buguncha shular. Bizni kuzatib borishda davom eting. Uyda qoling. Ayon TV kanalida kun yangiliklari radio dasturidan uzoqlashmang. Xayr, salomat bo'ling.